16 noyabr kuni Toshkentda O'zbekiston Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining 7-chi maslahat uchrashuvi bo'lib o'tdi. Sammitda Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston prezidentlari hamda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo mamlakatlari uchun preventiv diplomatiya bo'yicha mintaqaviy markazi vakili qatnashdi. Sammit kun tartibiga Markaziy Osiyoda mintaqaviy hamkorlikni mustahkamlash va ustuvor sohalarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish kiritilgan. Sammit davomida Prezident Mirziyoyev mintaqa mamlakatlari 2035-yilgacha savdo-iqtisodiy hamkorlik dasturini qabul qilishni taklif qildi. Mirziyoyev o'z nutqida kuch birlikda, muvaffaqiyatga erishish yo'li esa do'stlik va hamkorlikda ekanligini ta'kidladi. Uchrashuvda so'zga chiqqan ishtirokchi mamlakatlar yetakchilari mintaqaviy sheriklikni yanada mustahkamlash bo'yicha muhim tashabbuslarni ilgari surdilar. Sammit yakunida qo'shma bayonot qabul qilindi. Davlat rahbarlari bir qator hujjatlarni, jumladan Ozarbayjon Respublikasini ushbu formatga to'liq huquqli ishtirokchi sifatida qo'shilishi to'g'risida qaror qabul qildi. Markaziy Osiyo mamlakatlari tomonidan qabul qilingan mintaqaviy integratsiya yo'nalishi ijobiy jarayon bo'lib, millionlab musulmonlar hayotini osonlashtiradi. Biroq bu Alloh shariati talab qilgandek musulmon mamlakatlarini milliy chegaralarsiz yagona davlatga to'liq birlashtirishdan uzoqdir. Mintaqadagi mamlakatlarning milliy chegaralari va kapitalistik tizimni amalga oshirish bilan mintaqaviy integratsiya faqat mustamlakachi kuchlarning manfaatlariga xizmat qiladi. Butun dunyo bo'ylab musulmonlarning, jumladan Markaziy Osiyo musulmonlarining manfaatlari 2-Roshid xalifaligi o'rnatilgandan keyingina himoya qilinadi. Bu davlat Indoneziyadan Marokashgacha bo'lgan barcha musulmon mamlakatlarini yagona islom hukmronligi ostida birlashtiradi. Haqiqiy musulmon birligi Allohning barcha qonunlarini amalga oshiradigan va musulmonlarning manfaatlarini himoya qiladigan ushbu davlatdan keladi. Shuning uchun musulmonlar dinni barpo qiladigan, ummatni birlashtiradigan, musulmonlarning sha'ni va muqaddasotlarini himoya qiladigan va adolatsizlikka chek qo'yadigan xalifalikni tezroq barpo etish uchun bor kuchlarini sarflashlari kerak.